Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Sizlar bilan bugun 9-chi ma'ruza mashg'ulotimizni birgalikda o'rganib chiqamiz. Demak, ma'ruza mashg'ulotimiz mavzusi C dasturlash tilida dasturlash bo'yicha umumiy tushunchalar. Demak, bu darsimizda hozirgi kunda butun jahon miqyosida universal til deb tan olingan C dasturlash tilining sintaksisi, unda oddiy dasturlar tuzish, undagi qo'shimcha imkoniyatlar, operator, uning tarkibiga kiradigan tuzilmali bo'limlarni o'rganib chiqamiz. Xo'p. Demak, ma'ruzamizda quyidagi mavzular bo'yicha sizlar bilan tanishib chiqamiz. Xo'p. Imkon qadar sizlarga ta'limot materiallaridan tashqari amalda ko'rsatib berishga ham harakat qilaman. Ya'ni shu ma'ruzada ko'rsatilgan materiallarni tushuntirish, ya'ni amalda tushuntirib berishga ham harakat qilaman. Bevosita dastur tuzgan holda. Demak, C dasturlash tili universal til. Hozirgi kunda butun jahon miqyosida ishlatiladi. Ko'pgina tillarni onasi desa ham, onasi deb atasak ham bo'ladi. Bu tillardan, demak, boshqa tillar ham o'z sintaksisini yaratgan, shu tilga tayangan holda. Xo'p, demak, C dasturlash tili biron bir tizim yoki mashina bilan qattiq bog'lanib qolmagan. Bu dasturlash tilida, demak, belgi, demak, liter deb nomlashimiz ham mumkin, boshqacha nomi, belgilar, shuningdek turli o'lchamli butun sonlar, demak, suzuvchi deganda virgulli sonlar va shunga o'xshash konstantalar xizmat qiladi bu dasturlash tilini ishlatishda. Bundan tashqari ko'rsatkichlar, massivlar, operandalar, tuzilma va birlashmalardan chaqiriluvchi va ma'lumotlarni to'liq iyerarxiyasini hosil qilish ham mumkin. Xo'p. C dasturlash tili o'zi, demak, quyidagi belgi asosida nomlangan bo'lib, mana shu figurali qavs deymizmi, figurali qavs shu C dasturlash tilida ishlatilgan, ko'p ishlatilgani uchun asos sifatida olinganligi uchun, demak, bu dasturlash tiliga C dasturlash tili deb nom berilgan. Demak, dasturlash tilida ko'pgina operatorlardan, strukturali operatorlardan foydalaniladi. Bularga if else shart bo'yicha tarmoqlanish, ko'p narsani ichidan muqobilini tanlab olish, ya'ni switch, yuqoriga qarab takrorlash while, for operatorlari va quyiga qarab takrorlash do operator hisoblanadi. Demak, do operatorlari, while, for operatori, if else operatorlari, switch operatorlari. Demak, bu dasturda foydalanuvchi uchun bir narsani ko'p marotaba takrorlamaslik imkoniyatini yaratib beradi. Xo'p. Demak, to'xtatish operatori ham bor, ana break deb nomlanadi u. Demak, buni hozir misollarda ham ko'rib o'tamiz, xohlasa. C dasturlash tilida, demak, o'zgaruvchilar degan tushuncha bor. O'zgaruvchilar bu foydalanuvchining shu dasturda o'zgarib boradigan ma'lum bir qiymatlarni saqlash uchun mo'ljallangan, demak, C dasturlash tilining bazaviy tushunchalaridan biri. Demak, foydalanuvchi o'zining qiymatlarini e'lon qilgan holda, ya'ni nomlab e'lon qilgan holda uning ichiga qiymatlarni yozib, dastur bajarilish chog'ida o'zgartirish imkoniyatiga ega. Shuning uchun ham uni o'zgaruvchilar deb nomlaymiz. O'zgaruvchilarning turlari bor, ya'ni ular qabul qiladigan qiymatiga qarab, demak, turlarga ajratiladi. Birinchi o'zgaruvchining turi int, ya'ni butun sonlarni ichiga o'z ichiga oladi va shu
int o'zgaruvchisi bilan demek e'lon qilingan o'zgaruvchiga faqat butun sonlarni yozishimiz mumkin. Long o'zgaruvchisiga demek 64 razredli butun sonlarni yozishimiz mumkin. Int o'zgaruvchisiga 32 razredli butun sonlarni yozishimiz mumkin. Demek razred deganda ikkilik sondagi razredlar tushunilmoqda. Shortda demek bu ham 32 razredli qisqa butun ya 16 razredli qisqa butun son hisoblanadi bu ham. Unsigned isimsiz butun sonlarni yozish mumkin. Floatga haqiqiy sonlar, ya'ni qavsi bor 0.2, 0.1001, 5.6 kabi haqiqiy sonlarni yozishimiz mumkin. Double o'zgaruvchisiga ham buni aniqlik darajasi bundan ko'ra ko'proq. Shuning uchun double deb nomlangan, bu ham haqiqiy sonlarni qabul qiladi. Char, ya'ni char o'zgaruvchisi o'zida belgilarni saqlaydi. Ya'ni mana hozir kompyuterimiz ekranda ko'rinib turgan mana belgilar, ya'ni so'zlar, so'zlarni tashkil qilgan belgilarni shu char demak o'zgaruvchisi o'z ichiga qabul qiladi. Misol uchun mana ikkinchi degan so'zda demak 1 2 3 4 5 6 7 8 ta belgi bor. Agar mana ch harfini ikkitaga ajratib oladigan bo'lsak, ch harflariga ajratib oladigan bo'lsak, 8 ta belgi bor. Har bitta belgi bitta char, ya'ni 8 bitdan iborat, 1 bayt hisoblanadi. Char 1 baytli, ya'ni 8 bitli ma'lumotni o'z ichida saqlaydi. Xo'p, demak o'zgaruvchilar haqida ma'lumot berdim. Endi uni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, sizlar bilan hozir bevosita C dasturlash tilida Qt Creator dasturi ta'minotini ishga tushirgan holda dastur yozib, hozirgi o'zgaruvchilarni e'lon qilib ko'ramiz. Demak, yangi loyiha yaratamiz. Oddiyroq bo'lish uchun konsolni, ya'ni qora oynada amalga oshiramiz. Nom beramiz bunga. Demak, ma'ruza 9 degan nom beramiz. Demak, saqlanadigan joyi ushbu faylni, ushbu proyekt saqlanadigan joy adresi. Xo'p, demak kompilyatorimiz mana 64 bitli C dasturlashtirilgan kompilyatori tanlaymiz. Bular Android telefonlar uchun ishlab chiqariladi. Android telefonlarga moslab dastur yaratib chiqarib beradigan kompilyatorlar. Xo'p, mana bizaga asosiy dasturning bazaviy funksiyasi, ya'ni int main funksiya bo'lishi shart. Demak, bu dasturga kirish nuqtasi hisoblanadi. Shu funksiyani ichida barcha amallarni ketma-ketligini bajaramiz. Demak, birinchi bo'lib o'zgaruvchini e'lon qilamiz. Demak, int o'zgaruvchini e'lon qilib ko'ramiz. Demak, int kal so'z hisoblanadi. Shuning uchun kal so'zlarni demak o'zi bizga ko'rsatib beradi yozishimizda. Int. Xo'p, o'zgaruvchini nomlashimiz kerak bo'ladi. Nom 1 deb nomladik. Bunaqadan hali ko'p bo'ladi bizda. Va buning ichiga yozishimiz mumkin. Bevosita shotni o'zida, shu joyni o'zida. Demak, shu o'zgaruvchiga qanaqadir qiymat biriktirib ketamiz. 25 qiymatini beramiz. Va nuqta vergul bilan ushbu kompilyatorga ushbu komandani tugaganligini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana e'lon qildik. Int o'zgaruvchisi turi bu. Demak, o'zgaruvchining nomi va undagi qiymat. Bu e'lon qilingandan so'ng, demak, keyinchalik dastur ishlash davomida buni qiymatini, demak, o'zgartirib borishimiz mumkin bo'ladi. Agar dasturni yozish davomida qandaydir xatolik mavjud bo'lsa, kompilyator bizga uni darhol ko'rsatib beradi. Hozir mana bu uch burchak sariq belgi bizga
Demek bu hata emas, predupredjeniye, ya'ni ogohlantirish. Ushbu e'lon qilingan o'zgaruvchi hech qayerda ishlatilmaganligini bizga demak ogohlantirib turibdi. Agar biz bunu keyinchalik ishlatadigan bo'lsak, ushbu sariq belgi ham yo'qoladi. Xuddi shunday int o'zgaruvchili nom 2 bunun kıymetini 0 ile tenginleştiriyoruz ve bir de amal bacarışı hareket ediyoruz. Bu üçün de yine bir de integer, yani bütün kıymetli nom 3 tip nom değil mi? Nom 3. Bunun başlangıç kıymet vermeyeyim ben. Ve en yanında amal bacarışı hareket ediyoruz. Nom 3 ten bulsun. İki de yukarıdaki nom 1 hem de nom 2 ile yığındısı gibi. Nom 1 ve nom 2 demek mana yukarıdaki mana ogohlantirish o'z-o'zidan yo'qoldi çünkü biz bu o'zgaruvchilarni e'lon qildik qilganimizdan so'ng ishlatdik ham mana demek hozir bizda nom 3 o'zgaruvchimizda ikkalasining yig'indisi ya'ni 25 hosil bo'ldi bunu demek qora oynamizda ko'rsatishimiz uchun bizga demak bitta kutubxona kerak bo'ladi kutubxonamizning nomi include biriktiramiz qdebug demak bu qdebug demak nom 3 deb nomlangan o'zgaruvchimizni ekranga chiqargan deymiz. Ana endi shu dasturni bajaramiz. Mana bizga nom 3 deb nomlangan o'zgaruvchini qiymatini ko'rsatib berdi. Agar nom 2 ni biz o'zgartiradigan bo'lsak, masalan 8 qiymatini beradigan bo'lsa, ikkalasini qo'shib bizga hozir qiymat hisoblab beradi. Yani 33 kıymetini kursattı. Demek ikide uzgar uçudan ikide uzgar uçunu birbirine koşup üçüncü uzgar uçuyu yükledik ve onu demek konsol oynamızda kursattık. Hazır kolgen uzgar uçularını hem ilan kılıçta hareket kılamız. İlan kılıçta sintaksis yani doğruluğunu tekşirip kuramız bunun için. Demek qolgan o'zgaruvchilarimiz bizda int o'zgaruvchisini e'lon qildik. Long, short qolgan o'zgaruvchilarni ham ko'ramiz qanaqa tarzda bo'lishini. Demek keyingi sahifamizda demak mana bizda berilgan int o'zgaruvchisi char. Char o'zgaruvchisi, double o'zgaruvchisi, long, float o'zgaruvchilarni e'lon qilib ko'ramiz. Demek birinchi turini yoziladi o'zgaruvchini. Char o'zgaruvchisi deylik, depostim. Char o'zgaruvchisini demak nom beramiz. Buni nomi 4 bo'lsin. Va uni qiymati demak bitta belgini saqlaydi degan edi. Mana belgi demak ikkita apostrof orasida yoziladi. Demak D belgisini saqlaydi. Mana nom. Nom 4 o'zgaruvchimiz demak. Xo'p. Yana bitta xuddi shunday o'zgaruvchi saqlaymiz. Char buniki nom 5 bo'ladi. O'zgaruvchining nomi va uni qiymati bo'lsin bizda A qiymat saqlasin o'zida. Ana endi ushbu ikkita char o'zgaruvchisini bir-biriga qo'shib DA DA degan so'z ishlab chiqarishga harakat qilamiz konsolda. Demak qdebug qdebug nom 1 nom 4 plus nom 5
Demek ki hazır bizde de konsol aynada D, A, yani D degen söz, kelasi koşulgan, hem de 25, hem de 8'nin birbiriyle koşulgan kıymeti konuluşu gerek. Hop, yani tahlil kılamız. Demek bizde belgini örneğe son kıymet aks etti. Kitasını birbiriyle koşulganımız için. İkinci katarımıza biz xohlagan yani kütken neticeni verdi. Demek 23'e 8'i koştu. Lekin mamun arsamız bu da son kıymetini çıkarı verdi. Symbol emas son kıymet. Yani belge emas son kıymet. Nega bunaqa? Demek çar çar uzgarı uçan biz belge kıymet kırgızganımız bile şu uzgarı uçanı aslı tagida son yaşırladı. Yani çar boy etkendi 8 razredli uzgar uçu bulup 0'dan 255 geçe son ne o çıge oladı. Şu sonlar ASCII demek American Standard Code International deb nomlangan kodlaştırış tizimi de kodga aylantirilgan. Yani bize klaviyaturadan işletadigan har bitta demek belgimiz o'zining unikal kodiga ega. Demek hozir shuni ko'rib chiqamiz. Demek ASCII coding. Hop, ASCII table. Ochib ko'rish kerak qilamiz. Demek bizde D harfimiz çik D harfimiz teng ekan only de D harfimiz teng ekan mana D harfi only de teng ekan 100 ga teng ekan 100 va A harfimiz only de 97 ga teng ekan ikkala sonni bir-biriga qo'shgan qiymatini bizga konsol oynada chiqarib berdi mana ya'ni 197 tengligini ko'rsatib berdi. Agar biz buni son qiymat emas, belgi qiymatini ko'rmoqchi bo'lsak, unda bizga kerak bo'ladi. C dasturlash tilini asosiy konsolga chiqarish buyruqlari. Demak, ular bizda kutubxona biriktiramiz. EOStream va email transfer deyiladigan std. cout qani olishga tushib ko'ramiz bunda natija ko'ramiz. Agar bunda ham son qiymat beradigan bo'lsa, demak bunda ham son qiymat berdi. Demak buni string ko'rinishiga o'tkazishimiz kerak biz. Demak yana bitta o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Qiymatning o'zgaruvchisi q string deb nomlangan. Bu bo'lsin nom 6 va bu teng bo'lsa mana bu yerda. Nom 6. Nom 6-ni demak ko'rsatamiz. Demek bana bize hatalı, kompilator hatalı kursu yaptı. Demek string yani literal demek symbol'larının yığındısı bugün Q string'e uzgar tromiyem çarını yaptı. Çar ikide çarını birbiriyle koşul yani. Demek
Bunda biz faydalanamız ushbu uString bu zekeri bugün da degan son mana kelib chiqdi. Demek string o'zgaruvchisi ham mavjud. String o'zgaruvchisi belgilarning yig'indisi, ya'ni bize foydalanadigan so'zlarni tashkil qiladi. Uzun har bitta mana bu bitta simvoldan yig'ilgan holda so'zlarni tashkil qilish uchun string o'zgaruvchisidan foydalanamiz. Demek kişiler bilen in, char, qstring uzgar türler bilen tanıştık. Şimdi kolgelerim bilen hem tanıştık. Bizde kolgen yedi flow double. Double hem de flow. Long. Long. Long uzgar üçümüz o yüzden 64 bitli malumat saklıydı. Yani ikkini 64-nji razryadigacha bo'lgan. 64 ta 01'ler ketma-ketligini tashkil qiladigan ikkilikdagi sonni tashkil qilish mumkin. Xo'p. Nom beramiz. Bunga nom 7 deb beramiz. Nomini nom 7 va shu joyini o'zida bunga qiymat biriktiramiz. Qiymati bo'lsin. Mana shu qiymatni qabul qilsin. E'lon qilishda, demak, o'nlik ko'rinishida ham e'lon qilsa bo'ladi istalgan o'zgaruvchilarni. Faqat hammasida ograничение, ya'ni cheklanish bor. O'zining razryaddan ortib ketmasligi kerak. Ya'ni int o'zgaruvchisi bo'lishi mumkin 32 razryadli, u bo'ladi maksimum 2 ning 32-chi darajasiga teng bo'lgan songacha. Undan yuqoriga ololmaydi. Ya'ni bizlarga xatolik ko'rsatadi. Xo'p. Demak, long o'zgaruvchisi ham xuddi shunday 2 ni 64-chi darajasidan yuqori sonni qabul qila olmaydi. Va belgilanishda qiymatlarni o'zgaruvchilarga o'zlashtirishda, demak, ko'rinishlarini berishimiz mumkin. Agar oddiy son xuddi shu ko'rinishdagi oddiy son ko'rinishida berilgan bo'lsak, bu o'nlik, avtomatik o'nlik hisoblash tizimida qabul qiladi. Agar biz buni mana bu ko'rinishda beradigan bo'lsak, 0x ko'rinishida beradigan bo'lsak, bu 16 lik ko'rinishga o'tadi. Demak, 16 lik hisoblash tizimida, demak, mana bu raqamlar ham bor. F B A D A bor, A ham bor. A ni yozdik. A, B, C qoldi. Mana bu demak qiymatlardan ham raqamlardan ham foydalanishimiz mumkin. Agar 16lik mana bu oldidagi prefiksni qo'llaydigan bo'lsak, demak 0x prefiksini qo'llagan holda berishimiz mumkin. Agar buni olib tashlasam, hozir demak xatolik ko'rsatishi kerak. Demak mana 10lik sanoq tizimida mana bu raqamlar bo'lmaganligi uchun, demak nom 7 ga bu qiymatni qabul qila olmaydi. Agar shuni oldiga hozir prefiksini qaytaradigan bo'lsak, demak 16lik sanoq tizimida, demak bu sonlar mavjud bo'lgani uchun sonni ko'rsatib beradi. Agar biz buni hozir konsolga chiqaradigan bo'lsak, demak bizga 10lik sanoqda shuni ekvivalentini ko'rsatib beradi. Demak, nom 3dagini ko'rdik. Konsolga demak mana qanaqa qilib bersak juda yaxshi bo'lardi. Bizga aniqroq bo'lishi uchun
Demek hazır ulan özgürlüsünü demek nam yetti dedim namladık turuna bir birdik namını yem birdik ve onu demek kıymet ham biriktirdik bu kıymetini demek konsulda görüşümüz gerek demek bir arada 16'lık kıymette korsatken olsak demek konsulda 10'lık kıymetini görüşümüz gerek oldu. Hop. Tahlil qilamiz. Nom 6. Demek bu yerda doğru. D A degan keting. İkincimiz nom 3. Bizga ko'rsatib bermoqda. Demek mana bu ikkalasini qiymatini ko'rsatib berish kerak edi aslida. Ha, bizda muammo ko'rsatmadi. Hop, buni demek ushbu usulda hal qilamiz. Demek yani şimdi kursumuz gereği böyle mi? Demek nom 3 33 kurs attı bize gemene. Hop, nom 7'mizi kursata almadı. Demek bunu ham şu konuşma tosumuz gereği böyle mi? Hop. Kısa kıymetini kursumuz için mi? Nom 7'ni halkın hakkını koruşmuş mu? Bizeye kamerlerine koruşmamız. Demek bana bizeye nom 7'miz bir yerde minus kıymet koruşmakta. Demek bana bu birgen kıymetimiz demek 2'nin 64. derecesini demek ten yarımı müsbət qiymətlər üçün, ten yarımı mənfi qiymətlər üçün işlətilgən. Yani, indi bunu əgər qiymətini kəm etirədikən bulsak, demək bizdəki müsbət qiymət verişi gerək. Onu qoramız. Yəni, indi müsbət qiymət aldık. Yəni, 16'lik ta kiritilgan son qiymatni 10likdagi ekvivalentini ko'rsatib bermoqda. Xo'p, bundan keyin keyingi o'zgaruvchimiz demak float butun sonli qiymatlar, float hamda dubl. Butun sonlar bilan ishlash uchun kerak bo'ladi. Demak float nom 8 nomlaymiz. Demek bunu bütün kıymetli, demek 2 bütün 14. Hakiki. Nasıl gelin bu arada? Hakiki sonuna toplanma bu. Dubl. Dubl uzgarırsa, 19. 19. Bunge verişimiz mümkün. 5 bütün 64 y tur. Bu nima degani? Demek 5 bütün 64 ko'paytirilgan 10 darajasi 4 degani. Agar yana bitta dubl o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Buning esa 10 deymiz. 10-chi o'zgaruvchimiz. Demek ben bunge eğer y minus 4 beredigen bulsak 5 bütün 64 kupetirilgen 10 derecesi minus 4 kıymetini korsatışı gerek buladı. Yani şimdi bu kıymetlerini hem korsatışı hareket kılalımız. Demek nom bizde 9 yok 8'den başlayalımız 8 8 9 10 9 10 demek
Hazırsa çürük buruş hareket koyarız. Kani yani tağlı kullanırız. Demek nom 7 nom 7 geçe kurgan nom 8 2014 mana bergan qiymatimiz o'zini ko'rsatmoqda. Keyingisi 5.64 ya'ni 10 darajasi bilan berishimiz mumkin bo'lgan son. Demak, agar 10 üstü 4 bu 10.000 degani, 10.000 ni 5.64 ga ko'paytiradigan bo'lsa, 2 ta 0 nuqtani tashqariga chiqib ketishiga xizmat qilsa, ya'ni 2 ta 0 64 dan keyin yana 2 ta 0 qo'yilishiga sabab bo'ladi, demak mana 56.400 degan qiymat. Demak, 5.64 ni 10.000 ga ko'paytirsak, ushbu qiymat kelib chiqadi. Keyingimiz, demak 5.64 ni bo'lamiz 10.000 ga. Ana endi bu nuqtamiz o'ngga emas, chapga qarab suriladi. 4 0 10.000 da 4 0 bo'lgancha 4 ta bu yoqqa siljiydi. Demak nuqtamiz bu yoqqa siljisa bitta siljiydi mana. Keyin 2 ta, 3 ta, 4 ta siljiydi mana. 4 ta siljib 0 butun ma'lum qiymatni tashkil qildi. Shunday qilib si dasturlashtirilda o'zgarishlarni e'lon qilish, nom berish va boshlang'ich qiymatini berishni o'rganib oldik. Bu yerda yuqorida aytib o'tganimdek, o'zgaruvchiga qiymat berganimizda turli xil sanoq tizimlarida berishimiz mumkin. Yuqorida sanab o'tganimizdek, o'nlik sanoq tizimida beradigan bo'lsa, kundalikda ishlatiladigan sanoq tizimi, ya'ni o'nlik sanoq tizimida ko'zimizga ko'p tanish bo'lgan yani xuddi shu ko'rinishda beramiz. Agar 8lik sanoq tizimida beradigan bo'lsak, albatta sonni oldida 0 ishtirok etishi kerak. C dasturlashtirilda agar 0 ishtirok etgan o'zgaruvchiga qiymat beriladigan bo'lsa, demak bu 8lik sanoq tizimidaligini o'zi anglab oladi. Ya'ni 8ligini tushunadi. 16ligini yuqorida ko'rsatganimdek long o'zgaruvchi turiga biriktirganimdek, demak oldida 0x, ya'ni hexadecimal so'zining hisoblanmasidan olingan. Hozir bu yerda, demak 16lik sanoq tizimida bitta simvol, ya'ni bitta belgi 4 razraddan iborat bo'lgani uchun bu yerda 8 razradli 2 demak simvol ko'rsatilgan, 4 razraddan 8 razradli son yozilgan hozir bu yerda. Long o'zgaruvchisini, demak e'lon qilganda shu o'zgaruvchi qiymat berilganda long ekanligini, demak berilgan sonning, raqamning, sonning orqasiga L harfi qo'yilishi kifoya qiladi. Yuqorida ko'rsatilganlarni orqasiga L qo'yib belgilash kiritishimiz mumkin shu o'zgaruvchi long tipiga mansub ekanligini. Demak float double o'zgaruvchilarni yuqoridagi ko'rsatmalarimizni ko'rsatib o'tdik. Amaliy mashg'ulotlarimiz. Demak charni, demak ikkita apostrof orasida berishimiz mumkin. Charni belgi ko'rinishidagisini berishimiz ham mumkin va quyidagi ko'rinishga ega bo'lgan ko'rinishini ham berishimiz mumkin. Ya'ni bo'luvning teskari qayrilgan naklonli bo'lish belgisining belgisidan keyin son shu charning kodlangan belgisini berishimiz mumkin bo'ladi. Hammamiz biladigan enter tugmasining kodi mana shu hisoblanadi. Keyingi yangi qatorga o'tkazadi. Shu belgi biz enter tugmasini bosganimizda shu belgi jo'natiladi klaviaturadan, demak mikroprotsessor bajarishi uchun. Qisqacha, demak o'zgaruvchilar haqida shular. Mana endi C dasturlash tilida ishlatiladigan elementlar va simvollar. Demak bundan oldin ko'rsatgan namunalarimizda ishlatgan, demak simvollar, ya'ni umuman olganda dastur yozishda qaysi alifboga tayangan holda ishlatiladi. Demak birinchidan
Latin alfabesinin katta harfleri hem de şunun kiçkine harfleri bana kurunturgan. Sivillerden dastur yazıda faydalanamız. Keyingisi Rus alfabesinin katta ve kiçik harfleri. Demek A'dan Y'ye geçe. Kiçkine harfler değil mi? A'dan Y'ye geçe. Ve üçüncüsü demek belgi, rakamlı belgiler, mahsus simvoller. Arab sonları yumuşatladı. Hop. Üçüncüsü rakamlı belgiler, mahsus simvoller. Bu simvoller bir tomonda hisoblash jarayonini tashkil qilishga, ikkinchi tomonda ayrim yo'llanmalarni kompyuterga uzatishga xizmat qiladi. Ular mana bu quyidagi jadvalda ko'rsatilgan. Demek har hammamizga tanish, demek shu simvollardan C dasturlash tilida ham foydalaniladi, keng foydalaniladi dasturni yozish jarayonida. Demak, 4-chisiga boshqaruvchi bo'luvchi simvollar, 5-chisiga boshqaruvchi simvollar ketma-ketligi, ya'ni maxsus simvollar kombinatsiyalari, axborotni kiritish va chiqarish funksiyalari ishlatiladi. Demak, C dasturlashtirilgan konstantalar ham mavjud. Programmada sanaladigan katta harflar konstantalar deyiladi. Misol uchun bize ko'rsatgan mana boshida e'lon qilib bergan o'zgaruvchilarimiz e'lon qilgan joyimizda yo'q. Demak, bularga son qiymatlarni biriktirib, demak, bular konstantalar ham hisoblanadi. Demak, o'zgarmas qiymat. Agar dastur davomida ularni o'zgartiradigan bo'lsak, boshqa qiymatlar yozib, unda bu o'zgaruvchi konstanta hisoblanmaydi. Ular 4 ga bo'linadi. Butun konstantalar, suriluvchi, virgulli konstantalar, simvolli konstantalar, qatorli integrallar hisoblanadi. Demak, butun konstantalar bu 10lik, 2lik, 8lik, 16lik sonlar bo'lib, butun kattaliklar quyidagi formalardan birida keltiriladi. 10, 16, 10lik, 16lik, 8lik va 2lik. Xo'p. Demak, sanoq tizimida berilish tartibini yuqorida aytib o'tdim. Demak, 16lik bo'lsa, oldiga 0x prefix qo'shiladi yoki mana bunaqa yoki mana bunaqa. 8lik bo'lsa, oldiga 0 qo'shiladi. Xo'p. 10likda shunday o'zi yoziladi. Kundalik hayotda ishlatiladigan edi. Demak, long o'zgaruvchisiga raqamdan so'ng L harfi biriktiriladi. Demak, longligini bildirish uchun. Misollarda keltirib o'tilgan bu. Demak, sahifamizda bularni ham ko'rsatib o'tdim. Ifodalash va o'zlashtirish. Demak, bu nima degan? C dasturlashtirilda unar operatsiyalardan ham keng foydalaniladi. Ular o'yindan chapga qarab bajariladi. Oshirish, kamaytirish operatsiyalari operand qiymatini oshiradi yoki kamaytiradi. Demak, o'yindan chapga, chapdan o'yinga surish mumkin. Demak, unar operatsiya deganda, demak, bit, ya'ni bir bit ustida bajariladigan amallarni tushunish mumkin. Ular mana bu jadvalda ko'rsatilgan. Demak, mana bu o'sha mana bu belgilar dasturlash tilida ishlatiladi va ularning demak vazifasi va funksiyasi. Demak, ko'paytiruv, bo'luv, bo'luvdan qoldi, qo'shuv, ayiruv, chapga surish, ya'ni bir bitni demak razredlar bo'yicha chapga bitta suradi, bunisi o'ngga bitta surish. Va shu kabi, demak, C dasturlash tilidagi operatsiyalar, unar operatsiyalar. Xo'p, operatorlar. Operatorlar C dasturlash tilida demak quyidagi operatorlar mavjud. Shart operatori if, tanlash operatori switch. Demak, sikl operatorlari for, while, do, while. O'tish operatorlari break, continue, return, go to.
ve başka operatörler demek Virginia, sonra boş operatörler hesaplanadı. Bu operatörlerden dasturcu dasturunu ko'p marotaba komandalar ko'p marotaba yozmaslik uchun qulay tarzda foydalanish kerak bo'ladi. Demak, mana bu sql operatorlar shuning uchun mo'ljallangan. Demak, for while, do while sql operatorlari bir xil shunga o'xshash komandalarni, demak, faqatgina argumentlari, indeksdagi sonlar o'zgaruvchi komandalarni boshqarishga xizmat qiladi. Juda qo'l keladi. Demak, bu yerda sintaksis ko'rsatilgan, ularni hozir ko'rsatib o'taman. Bularga ham bu yerda sintaksislar keltirib o'tilgan. Demak, bevosita operatorlardan ham misol ko'ramiz. Demak, for operatorini sintaksis haqida gaplashamiz. For operatori quyidagicha yoziladi. Demak, o'zgaruvchi e'lon qilinadi. U biror bir qiymatga tenglashtiriladi. O'zgaruvchi turi e'lon qildik, nomini e'lon qilmadik. Ana endi nechagacha qiymat qabul qilinishi yoziladi. I nechidandir nima shart qo'yiladi. I kichkina bo'lsin 8 dan. Va har bir siklimizni har bir iteratsiyasida, ya'ni har birta bajariladigan, bir marta kirib chiqib bajariladigan komandasida nimaga o'zgartirib borish, ya'ni qo'shib borish yoki ayirib borish tartibida ko'rishimiz mumkin. I demak, har birta sikl operatoriga bir marta ishlaganda i ning qiymati bir martaga oshsin. Va shunda qanaqadir amal bajarsin. Demak, mana i qiymatini shu sikl ichiga kirganda har bir kirganida, demak, bir martaga oshirib boradi. Qachongacha? Ya'ni i 7 ga teng bo'lguncha. Teng bo'lgandan keyin 8 ga teng bo'lsa, demak, bu for sikldan chiqib ketadi. Shuni hozir ko'rib chiqamiz. Demak, mana bu yoqqa i deymiz. Tenglik har safar i qiymatini ko'rsatgan deymiz. Demak, bizda hozir 0 dan boshlab 7 gacha bo'lgan qiymatni shu siklga kirib chiqib 7 ta komandani bajarish, 8 ta komandani bajarib ko'rsatish kerak bo'ladi bizga. Demak, mana shu for siklni ishlatgan holda, demak, 8 ta komandani bajardik. Demak, indeks o'zgarishi holati kuzatilmoqda bu yerda. I teng bo'lyapti. Birinchi marta kirganda i teng 0. Demak, qo'shish komandasi bajarilmaydi, uni bevosita nima konsolga chiqaradi mana bu komanda bilan. Keyingi safar yana kirmoqchi bo'lganda i ning qiymatini o'zi bir martaga oshiradi, ya'ni i 0 dan 1 ga o'zgardi. Va yana shuni ko'rsatish kerak bo'ladi. I mana mana bitta 1 ga teng. Va shunday qilib oxirgisi, ya'ni 7 ga kelganda 7 8 shart bajariladi. 7 8 dan kichkina. Demak, oxirgi komandani ko'rsatadi. Keyingi safar uje i 8 ga teng, shart bajarilmadi. Demak, oxirgi sikl shart bajarilmagandan keyin, demak, for sikldan chiqib ketadi. Endi if else strukturasini tushuntiraman. If, demak, oddiy qavsda shart ko'rsatilishi kerak bo'ladi. Nolni ikkita o'zgaruvchi e'lon qilishimiz kerak. Demak, ular bo'lsin, bittasi long, long L harfda teng bo'lsin 15 ga va keyingisi char. Yo'q, int bo'lmasin. Int bu nomi bo'lsin F. Buni qiymati teng bo'lsin 12 ga. Mana endi ikkita o'zgaruvchini bir-biri bilan taqqoslab, katta kichiklikka taqqoslaymiz va ulardan, demak, operatsiya foydalanish chog'ida ishlatamiz. Demak, L
harakatda bo'lsa f'dan mana bu demak figurali qavsichi bajarilsa, aks holda else quyidagi figurali qavsichi bajarilsin. Demak, mana bu yoqda konsolga chiqarishimiz kerak. Demak, mana bu qismi kerak emas bizga. L katta F'den mana bunisi de esa L kichkina F'den L kichkina F'den hozirgi shart hozirgi if else operatoridan foydalangan holda hozir demak L 15 ga teng, F 12 ga teng. Hozir bizda mana bu komandamiz bajarildi, bizga konsol oynaga chiqish kerak. Tekshiramiz. Demak mana. L katta F deb yozib ko'rsatmoqda. Agar biz qiymatni o'zgartiradigan bo'lsak, 17 qiladigan bo'lsak, bizga mana buni uchun ko'rsatish kerak bo'ladi. L kichkina F dan. Demak, operatorlar xuddi shu tarzda ishlaydi. Shuning bilan ushbu ma'ruzaga atalgan darsimiz yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.